Ona, mani uylantirmasdan ketish yo'q lekin, ey. Ha, tilginanga tirsak chiqqir. Qayerga ketaman? Просто kirib qoldim. Ana shu qo'shni kelinga o'xshab медсестра qizga uylantiraman seni, nasib bo'lsa. Tomirga birga bir tushadi. A, qachon o'sha, ona? Ha, sabr qil, tuzalib olaymi? Maniga tegishimga baroq chomdan. Aya. Kimga uylantiryapsiz mani? Ha, nima qildi? Qoshini qarang, Indrajitga o'xshaydi. Voy, chiroyini pishirib yeysanman, зато медсестра. E, uylanadimi yo'qmi manga? Parajnikka turibmanmi beri? Uylanadi. Xola! Медсестра kelin olibsizmi? Xudoga shukur, kelinim медсестра. Chaqalog'imni temperaturasi tushmayapti. Bitta ukol qilib bersin. E, kerak bo'lsa ikkita ham qiladi. Kir. Qoshigul, Qoshigul. Qoshigul. Qoshigul, qara, kelib keldi. Ko'rdingmi, bolam, obro'yda bor. Yetkazganiga shukur, onajon. Ha? Qotillar! Bolam yig'lasa ovozi chiqmayapti. Ming bor uzr, подкожа ketibdi-da. Mandan o'tibdi. Aya, Ha. dadam qani? Ha, ichkarida Qoshigulin капельница qo'ygan. Dadajon kim? Dada? Sen nima qilding dadamni? Ey, marhamat, mang ozroq havo ketib qolibdi-da. Ming bor uzr, mandan o'tibdi.